Assalomu alaykum barchaga, hormanglar, hormanglar. Mana bugun Prime Media studiyasi tomonidan, ijodiy guruhimiz tomonidan bugun yana bir klip syomkasi olib borilyapti. Jahongir Namozov kliplarni olyapmiz. Toshkent viloyati Bo'ka tumanidamiz. Lokatsiyadan lokatsiyaga ko'chyapmiz. Ertalabdan, erta tongdan syomka jarayonlari boshlangan. Kuzatishda davom etinglar, yangiliklarimiz ko'p. Yangi hamkorlar ekan bo'lsa, Assalomu alohida alaykum rahmat. hammaga. Mana dalali joylarni qidirib kelyapmiz. Assalomu alaykum Prime Media jamoasini kuzatuvchilari. Xudo xohlasa kliplar olishda davom etyapmiz. Bizni kuzatishda davom eting. Sizlarni qo'llab-quvvatlashlar bizga обязательно kerak. Adosdan xudo xohlasa Albatta. yangi klipimiz tayyor bo'ldi. Qachon premyera qilamiz? Tez kun, juda ham tez kunda, sanoqli. Bugun yo ertaga xudo xohlasa premyerasi bo'ladi.